assalomu alaykum kanal muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlarga judayam mazali ragalika hamda tvorogli pechenye tayyorlab ko'rsataman marhamat tomosha qiling birinchi bo'lib bizaga smetana kerak bo'ladi 250 yuz ellik gramm smetanani idishga solib olamiz bir choy qoshiqda iste'mol sodasi solib aralashtirib qo'yamiz va bir chetga olib qo'yib turamiz yana bizarga 250 yuz ellik yaxshi margarin kerak bo'ladi unga 50-60 gramm shakar solamiz yana bizaga elangan 600 yuz un kerak bo'ladi hammasini solib yarmidan ko'prog'ini solib turib un bilan margarinni uqalab olamiz o'shaq holatiga keltirib olamiz mana endi boyagi smetanamizni iste'mol sodasi qo'ygan smetanamizni olib kelib qo'shamiz va xamir qorib olamiz demak ushbu xamir uchun bir xil o'lchamda smetana hamda margarin kerak bo'ladi ortiqcha narsa solmaymiz ya'ni tuxum va boshqa narsalar solinmaydi mana endi yaxshilab xamir qorib olamiz mana xamirni yorilib yorilib turadi песочныйligi bilinib turadi xamirni paketga o'rab 1 soatga xolodilникka qo'yib qo'yamiz bir soat yetarli bizaga bir soat o'tgandan keyin xamirni xolodilnikdan olamiz ikkiga bo'lib olamiz ushbu xamirni bir qismini рогалики uchun ishlatamiz ikkinchi qismini tvorogli pechenye uchun ishlatamiz bittasini bo'lagini olib qo'ydik mana ikkinchi bo'lagini rolet shakliga keltirib olamiz va bo'laklarga bo'lib olamiz man bitta xamir masallig'idan ikki xil narsa tayyorlash mumkinligini ko'rsatib beryamman xamir bo'laklarini dumaloq qilib olamiz hamda ustini yopib bir pas tindirib qo'yamiz shunda stol ustida tindiramiz xolodilnikka qo'ymaymiz hozir ikkinchi xamir bilan shug'ullanamiz buni ham ikkiga bo'lib olamiz bu xamir bo'laklariga ham dumaloq shakl berib olamiz bittasi stol ustida turib turadi hozir bittasini yoyib olamiz orasiga solish uchun bizaga maydalangan yong'oq bargi hamda olxo'ri turshagi kerak bo'ladi hammasini tayyorlab oldik endi xamirni yoyib olamiz xamirga dumaloq shakl berib yupqaroq qilib yoyib olamiz bu xamir пeсочnыy xamir bo'lganligi sababli unsiz bemalol yoyiladi xamirni katta qilib yoyib oldik endi maxsus kesadiganni olib turib chiroyli qilib bo'laklarga bo'lib olamiz Men 12 bo'lakka bo'ldim mana ekranda ko'rganimizdek bajarib olamiz endi bizaga yong'oq bargi, olxo'ri turshagi şey kerak bo'ladi ozgina ozginadan qo'yib рогаликиi o'rashni boshlaymiz xuddi mana shunaqa bo'ladi ekranda ko'rib turganimizdek bajarib olamiz demak orasiga yong'oq bargey mayiz bo'lsa mayiz solasizlar orasiga xohlagan nacчинкиlarni solishinglar mumkin solib o'rab olamiz ham do'mbo chiqadi orasiga narsa solsanglar ham judayam mazali yeyishli bo'ladi man yong'oq bargi hammasini aralashtirib olmaganim sababi alohida alohida solayotganim sababi hammasiga yong'oq qo'shmayman mana hozir yana bir bor ko'rsatib o'taman mana shuna qilib tugib olamiz va duxovka listiga taxlab olamiz ikkinchi xamirni ham xuddi shunaqa yoyib xuddi shu tarzda bajarib olamiz bu paytda duxovkani yoqib qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak 180 gradusda duxovka qizib turishi kerak bo'ladi mana hammasini pergament qog'oz solingan duxovka listiga terib oldik endi 180 gradusda 25-30 o'ttiz minut pishirib olamiz hozir esa ikkinchi pechenyemiz uchun bizaga tvorog kerak bo'ladi 300 yuz gramm tvorogga yuz gramm shakar solamiz bir dona tuxum chaqib solamiz ikki osh qoshiq un solamiz yoki kraxmal solamiz bugun man un solyapman yaxshilab aralashtirib olamiz tvorogli nachinkamiz tayyor hozir endi xamir bo'laklarini oldimizga olamiz mana bittadan olib yoyamiz va tugishni boshlaymiz buni ham dumaloq shakl berib jo'va yordamida yoyib olamiz bu xamirni katta kichikligini o'zingiz hal qilasizlar masalan men 45 grammdan oldim sal kattaroq chiqdi Xohlasangiz 30 grammdan 35 grammdan olib maydaroq tugishingiz mumkin xamirni o'rtasiga tvorogli начинка qo'yib xamirni yopamiz va bu tarafdan ham uchinchi tomondan xamirni yopib bananga o'xshab tugib olamiz hozir yana bir bor ko'rsatib beraman xamirni dumaloq qilib jovada yoyib olamiz o'rtasiga tvorogli nachinkani solamiz xamirni bir tarafi bilan yopamiz qo'limiz bilan yaxshilab zichlab yopamiz xamirni u tarafi bilan yopib turib banan shaklini berib turib tugib olamiz duxovka listiga pergament qog'oz solib joylashtirib olamiz 180 gradusda 25-30 o'ttiz minut pishirib olamiz hozir birinchi duxovkaga qo'ygan рогаликarimiz tayyor bo'ldi mana pishib chiqdi joyini almashtirdik rоgaliklarni biroz sovutamiz iliq holatga kelgandan keyin shakar upasiga botirib olamiz buni iliq holatda qo'limiz bilan ushlab bo'ladigan darajada bo'lgandagina shakar upasiga botirib olamiz ana o'shandagina upani o'ziga yaxshi oladi iliq paytida butunlay sovugandan keyin shakar upasi sepsanlar xamir uncha o'ziga upani olmaydi ekranda ko'rib turganimizdek bajarib olamiz keyingi tvorogli peчеnьyelarimizni ham duxovkadan olgandan keyin iligandan keyin bularni ham shakar upasiga xuddi shunaqa botirib olamiz boya aytganimdek pечеnyelar iliq paytida o'ziga shakar upasini yaxshi oladi tayyor bo'lgandan keyin dasturxonga tortamiz mana hurmatli kanal muxlislari dumboqni ragaliklar tayyor bo'ldi hamda tvorogli pechеньelarimiz ham tayyor bo'ldi bu pechenьyelarni ragaliklarni azal azaldan tayyorlanib keladi Juda ham mazali og'izda eridigan bo'lib pishib chiqadi hozir sizlarga mana yaqindan ko'rsatyapman endi hozir bo'lib orasini ham mazasini ham ko'rib beraman mana hozir rogalikini olamiz ushlatib turib sizlarga ko'rsataman Salga ushatilib ketyapti mana oralari juda ham kumur-kumur bo'lib juda mazali bo'lib pishgan endi tvorogli pechenyani hozir ushatib ko'rsataman bu mana sal tiysam ushatilib ketyapti bu shundan dalolatki xamir juda ham mazali песочный bo'lgan salga ushatilib ketadi og'zda erib ketadi bugun man sizlarga bitta xamirdan ikki xil pechenye tayyorlab ko'rsatib berdim sizlar ham albatta yoqqan bo'lsa tayyorlab ko'ringlar shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha allohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling